İyi hamiga salomlar. Xo'p, bugungi rolikimiz qanaqa qilib Brawl Pass ochish mumkin Tekkenga? Nu, shunaqa yo'llar ham bor bo'lishi mumkin. Xo'p, videoni cho'zib o'tiramiz. Boshlashga harakat qilamiz. Nolni like va bizga kommentariyingiz qo'yinglar. Biz cho'zib o'tiramiz. Qani boshladik. Sizlarga game kerak bo'lsa, menga sizlarga game kerak bo'lsa, arzon, qulay va tezkor o'zimizdan serverim aytib o'taman. Hozirgi paytda dan serverda 15% aksiya, ya'ni Brawl Stars'dan arzonroq aksiya. Bizaga murojaat qilinglar, bemalol olib beramiz, ishonchli va tezkor. Shaxsan o'zimdan aytib beraman. Xo'p, hammangi bilaman, Brawl Pass ochish kerak. O'shancha Brawl Pass'ga ochish uchun kirdinglar. Xo'p, sekin-sekin yo'llarni aytib o'taman, ko'p turlari bor. Qimmat, arzonroq, o'rtacha arzon. Shunaqa qilib, eng pastgacha tushamiz. Xo'p, en oson, ya'ni eng oson olish hamma olish mumkin. Bu The First Team kanaliga kiramiz, ya'ni Telegram kanaliga obuna bo'lamiz va o'sha yerda bizdan da server topasizlar. O'sha yerdan olishingiz ham mumkin. Da, chiqib ketmanglar, bilaman, bu hamma biladigan narsa. Biz 10 mingga chim olish xohlamaymiz, no, Tekkenga olgandan ko'ra yaxshiroq deb o'ylaydi, Tekkenga ancha yaxshi. O'shancha boshqa yo'llarni ko'rib chiqamiz, lekin dant qilish kerak. O'shancha dant qilinglar. Xo'p, hozirgi paytda eng yaxshi aksiyadan bittasi bu atigi 90 gamega Brawl Pass olishingiz mumkin. Yo'q, qanaqa qilib bo'lishi mumkin desanglar, no, shunaqasi ham bor. Agar sizlar yangi obunachi bo'lsanglar, bosib qo'yinglar like. Hozir nech sezon ochsanglar, sizlarga 80 gem qaytarib beradi. O'shani yo'lni etib o'taman. Undan keyin undan ham osonrog'ini etib o'taman. Xo'p. Bolalar, qaranglar. Sizlar obuna bo'lmagan bo'lsanglar, menga obuna bo'lib qo'yishingizni xohlayman. Mana shu videodan 200-300 ta obunachi kelsa xursand bo'lardim. Agar 200 ta kelsa, undan ham xursand bo'lardim. Qanaqa qilib deyishingiz mumkin, shunaqa mumkin. Hamma like, podpiska bosib qo'ysangiz, like bosinglar, oxirigacha ko'ringlar, podpiska qilinglar. Haqiqiy obunachilarim podpiska qiladi. Xo'p, sizlar ham obunachilarimga aylaninglar, podpiska bosib qo'yinglar. Xo'p. Hozirgi sezonda Brawl Pass, Brawl Stars zo'r aksiya o'ylab topdi. Hozir kim, ya'ni Buster sezonini ochadigan bo'lsa, Buster sezonini ochadigan bo'lsa, unga plus 80 gem qo'shib beriladi, sovg'a yuboriladi. Bu degani atigi biz 90 gemga ochishimiz mumkin. Agar sizlarga dant kerak bo'lgan bo'lsa, o'sha yo'l bilan ochmoqchi bo'lsanglar, mana bizani The First Team dant xizmatiga murojaat qilinglar, o'sha yerdan ochsanglar bo'ladi. Da, osongina keyingi sezonni ham ochasizlar degani, bu atigi bir marta dant qilib, ikkita sezon ochishingiz mumkin. O'shancha shoshilinglar. Ana endi undan ham osonroq yo'lni aytib o'taman. Hamma obuna bo'lib qo'ysa, mana eng cho'tki yo'liga o'tdi, Tekkenga olish. Ya'ni monetizatsiya yoqtirdim, lekin hali sapshini kelmadi, monetizatsiyadan ko'p pul kelmaydi. O'shaning uchun hozirgi paytda men zo'r aksiya o'ylab topdim. Ya'ni Tekkenga olish, men aldab o'tirmayman, как будто ну borlar bu clickbait deb adashib ketdim. Clickbait deb uxladilaring, bekor kirdilaring deb o'tirmayman. Rosta kasmaga aytaman. Qanaqa qilib Brawl Pass Tekkenga olish? Nasroyka orqali, chit orqali olsanglar bo'ladi. Chitni rossiyaliklar sotadi 100 ming so'mga, lekin bez ban unaqa lekin kafolat bermaydigan chit. Ana endi eshitinglar, o'sha chitni ham gapirib o'taman. U chit doimiy chit bo'ladi. Misol uchun bitta ban islam bo'ldi, doimiy ketasizlar. Uni lekin chitni agar sizlar hech kim bilmay qolsa, unaqa qilsanglar bo'ladi. U chitni agar Brawl Stars tili bilmasa, ya'ni bilmay qolsa, sizlar bir kunda 2000 tga olsanglar bo'ladi. 2 kunda 4000 tga oldinglar deylik. O'sha hamma 4000 tga ishlatib qo'ysanglar, agar minus qilib qo'yadi Brawl Stars, lekin sizlarni banga tiqmasligi ham mumkin. Shunaqa yo'li ham bor. Ana endi eng bezopasliroq yo'liga aytib o'tamiz. Tekin bezopas, atigi vaqtilik etadi, vaqt. Ya'ni vaqt o'zi qimmat narsa, lekin hozirgi paytda prosta pul o'rniga vaqt kelgani yaxshiroq, to'g'rimi? Xo'p. O'shaning uchun men sizlarga eng oson yo'lni o'rgataman. 2,5 ming tga, misol uchun 2,5 ming tda turnir qilmoqchiman. Bittalik turnir emas, har haftalik. Bu o'xshamay qoldi, chunki o'zimga pul chiqmay qoldi, ya'ni o'shaning qoplaydigan pul chiqmadi. Ana endi kolokolchikka qo'yilib, podpiska bosadigan variant bosganingizdan keyin nima bo'ladi? Hamma podpiska bosib qo'ysa, chunki 2,5 mingtada har hafta turnir qilaman, har hafta 80 gemli turnir qilaman.
İkinci Telegram'ga o'tib qo'yishlik kerak, uning uchun Telegram'da bo'ladi har hafta. Faqat nima men to'xtatdim? Birinchidan to'xtatishimning sababi bu bo'ldi. Ya'ni boshda 30 ta odam o'ynadi, bu kam bo'ldi. Keyin vobshe 40 ta odam o'ynadi, bu kam bo'ldi. O'shaincha to'xtatdim, peririf qildim. 100 tadan ko'p odam o'ynasa, bu normalni bo'ladi, o'shaincha. Men o'zim pullarim qoplab olardim. O'shaincha yangi obunachilar bog'ir bilaman sizlar o'rtangizda. O'sha yangi obunachilar podpiska bosib qo'yinglar, chunki 2.5 tada o'rgataman bu bunaqa. Men Telegram kanalimga o'tib qo'yasizlar, Telegram kanalim The First Team. The First selam chiqadi tak. Faqat katta yozsanglar chiqish kerak. Chiqqandan keyin bemalol topsanglar bo'ladi. O'shga kirib qo'yinglar. Men yodimdan qilaman. 2 ta videoyim bor. Boshdi. 2 ta video ball ishlatishlik kerak. Video ko'rib ball ishlaysizlar. Masalan, videoning orasida so'z topiladi. Buni ko'plar aka aldaganingiz o'xshamay qoldi. Prosta sababini aytaman. O'sha inch kam odam kirdi. Hammasiga tushuntirdim o'sha odamlarga. Xo'p. Ana endi qaranglar. Qanaqa qilib yutib olish mumkin? O'sha ballni eng ko'p yig'gan odamga beriladi 80 ga har hafta. Bu degani 2 sezonda sizlar 1 sezon bo'ladi. Ya'ni 2 haftada sizlar 160 gamni qo'lga kiritsangiz bo'ladi. Bu bomba degani. O'shaning uchun podpiska bosib qo'yinglar, yangi obunachilar ham bosib qo'ysa xursand bo'lardim. Bu jo'ti, nu normalni. Xo'p, o'shaning uchun bosib qo'yinglar, bu clickbait shunaqa emas. Keyin endi o'sha Telegramga o'tib qo'yinglar, Telegram kanalimiz efir yoki videoni bilasizlar, ko'plar bilsa kerak. O kanalni agar o'zbekcha bo'lsa, kanal haqida degan joyga o'tsanglar, Telegram kanalim turibdi yoki opisaniyada ham turibdi. Opisaniya kim biladigan bo'lsa, o'sha opisaniya o'zbekchasini bilgan. Xo'p. O'sha o'tib qo'ysanglar xursand bo'lardim, o'sha yerda bo'ladi hozirgi paytda. 170 ta odam bor, 200 taga chiqqanmizdan keyin ko'ramiz, atiga mayli 100 tadan oshiq odam o'ynasa bo'ldi. Shartlar olsan, shartlarni tushuntirib o'taman. O'shaning uchun kolchikni bosib qo'ysanglar ham xursand bo'lardim. Hali bomba roliklar chiqadi, Brawl Talk, bo'lni hamma narsa. Ya'ni kanalimizda qiziqarli har kuni 2 ta video chiqadi. Agar sizlar jab oshiqroq kerakmasangizlar, kolchikni o'rtiga qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi. Kuniga bitta videodan ko'rsanglar ham, shunga ham rahmat deb qolaman. Xo'p, menimcha tushundinglar degan umiddaman. Keyin youtuberlar bor bo'lsa, agar shu o'tkichi ko'rgan bo'lsanglar, sizlar youtuber bo'lgan bo'lsanglar, kommentga yozib qo'yinglar. Chunki men youtuberlarni youtuberlarga hamma narsa o'zim bilgan yo'ldan o'rgatdiman. Kanalimga kirsanglar, kanalimni ko'rsanglar, ya'ni 3-4 kun kuzatib borsanglar, masalan, hozirgi paytda kelinglar, taxminan 1900 tamiz deb ko'ringlar. 5 kundan keyin 5 kun kuzatib boringlar. 2000 taga chiqamiz, ya'ni 5 kundan keyin 2200 taga, 2100 taga chiqamiz. Youtuberlar. Bu bilan nima demoqchiman? Men o'quv kursim bor, o'zim o'quv kursim bor. O'sha yerda YouTube bo'lni YouTube o'rgataman. Uni 1-2 haftadan keyin yozib anaqa ochaman. O'shaning uchun odam qidiryapman. Ya'ni u 60 ming so'm. Endi eshitinglar. 60 ming so'mga vobshe bomba hamma narsasini o'rgataman. Nimaqaday reklama qilamiz, to'xtanglar. Boshdan o'rgataman. Mana obunachi kelish kerak. Obunachi taxminan aytaman o'sha paytda obunachi keldimi, kelmadimi. Lekin YouTube hamma narsasini o'rgataman, polni hammasini o'rgataman. O'zingizlar 3-4 oy ichida 1000 taga chiqishingizdan imkoniyatini beraman. O'quvchilar nechta olishim kerak? O'quvchilar shu boshdan qotibdi, nechta olishim kerak? Maksimum 12 ta o'quvchi olaman, o'shaning uchun yozinglar. 60 ming so'matiga, 60 ming so'm qanaqa bersanglar ham bo'ladi. 60 ming so'm 2 haftada yig'ib boringlar, men sizlarga nomeringizni qoldirasizlar o'zingizlarni. Men sizlarni tag'im aldab o'tmayman, ya'ni aldab ketish odatim yo'q. Eski unaqa o'quvchilarim bor edi, uni chiqarib yubordik. Prosta ozgincha obunachilar kelmadi, lekin ularga hamma narsa o'rgatdim, hammalarga xursand bo'lishdi. Uni o'rniga reklama qilib berdim, ya'ni 100 millik reklama qilib beryapman. 100 millik reklama, o'sha yaxshiroq deb o'yladim. Ular har doim xursand. O'shaning uchun sizlar ham qatnashib qo'yinglar, youtuberman deb yozib qo'yinglar, hatto qatnashsanglar bo'ladi. Atigi 60 ming so'm yig'sanglar, men sizlarga harakat qilgungacha o'shangacha ko'raman. Balkim
o'sha 60 minglik ichida 100 ta obunachi olib kelib berishi mumkin. Mana 100 ta jonli obunachi, ana nakrutka pakrutka emas, haqiqiy jonli obunachi olib kelib beraman. Qanday qilib olib kelib berishlarini yozib qoldiraman, ya'ni sizlar ko'radigan ichida soat ham youtuberlar biladi soat nima kerakligini. O'shaning uchun youtuberman deb yozib qo'yinglar. 12 ta o'quvchi olaman. 12 ta o'quvchidan ketta o'xshataman, reski to'xtataman. Nima deydi? Chunki haftasi 12 ta o'quvchi. Bir hafta bo'ladi. Hamma narsasini o'rgataman. Qanaqa qilib YouTube boshqarish, YouTube obunachilarni qanaqa qilib olib kelish, hammasini o'rgataman. O'shani o'rgatganim atigi 60 ming so'm bo'ladi. Nu, ko'plar undan ko'ra reklama qildirasizlar bilaman 10 ming so'm, 10 ming so'm, 10 ming so'm, 10 ming so'mni. Qarabsizlarki 50 ming, 60 ming ketib qoldi. O'shaning uchun bitta reklama qilib turib, bitta YouTube obunachi yig'ib turib, qancha narsadan bilsangiz bo'ladi. Ishoninglar, agar sizlarda 100 ta odam ko'radigan bo'lsa, bo'ldi, uje sizlar YouTube va cho'qqisiga chiqish ehtimolingiz bor. Eng qiyini bu 100 taga chiqishda, o'shani ham olib chiqib qo'yaman deyapman. O'shaning uchun yozinglar, ответ qaytaraman. Hammaga xayr, agar videomni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, rahmat. Oxirigacha ko'rganlar YouTuberligi omad deb yozib qo'yinglar. YouTuberlar, men YouTuberman, aka deb yozib qo'yinglar. Hammaga xayr. Etgancha esimdan chiqib qopti. Oxirida videoyimiz oxirida Telegram kanalimizda ko'rsatib, polniyam tor qilib o'tganmiz. Nu 10 sekundlik video ko'rib o'tinglar. O'tish uchun Xo'p, sizlarga o'zim Telegram kanalimni aytib o'tmoqchi edim. Telegram kanalimga o'tib qo'yinglar, chunki har hafta yakshanba kuni 30 gamlik turnir bo'ladi. Ikkinchi video uchun yordamlashish uchun ham o'tib qo'ysangiz zo'r bo'lardi. Yangiliklar mana shu Telegramda chiqadi. Zephyr team nomi.